Ayza Sergeli front zonani oldida katta portlash yuz berdi va odamlar hamma o'zi hamma chiqib olgan ko'chaga. Hammani qo'rqitib qo'ydi. Hamma butun xalq sarosimada dedimi? Shuna qolib qolgan. To'rtta sifat ham ketganmi shunda hozirmi? Ha. Xolos. Boya rasmda bitta sifat ko'rsatgan. Boshim yo'q. Hozir sekin o'zi bilan o'zi yonmoqda deb hozir shu. Shu manimcha portlash o'tgan edi.